Bugun biz Didosh bilan trend olamiz. To'g'ri javob bersang, yutqazasan. Demak, har safar noto'g'ri javob berish kerak, shunaqami? To'ppa to'g'ri. Unda boshladik. Давай. Jirafani bo'yni qancha? 2 santimetr. Kuzda nima yog'adi osmondan? Sut. Vau, sut yog'adi. O'quvchilar darsda nima qiladi? Mol boqadi. Mani Instagramda nikim nima? Maymun. Svetoforda nechta rang bor? 48 ta. Qaysi to'g'riga yuriladi unda? Bolalar nechinchi sinfgacha o'qiydi maktabda? 99-. Qaysi sayyorada yashaymiz? Marsda. Man Yupiterda deb o'ylovdim. Uklon taksi qanday? Arzon. Uklon taksi rostdan ham arzon-ku. Arzonda. Men ham arzon narxga Uklonda ketaman. Ha, aytgancha, taksi kelguncha san bilan trend olishga ham ulgurdik.